يا قوم إن تتعجبوا إني لمنهم أعجب أعجوبة الأزمان هم واستشهدوا من يكتب يا قوم إن تتعجبوا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا hammamizga gibi malum o'sha 4'te kirib ketgan birodarimiz hammalarimizni qalbimizni mahsun qildi va ba'zi bir birodarlarimizga bu narsa shijoat bag'ishladi, kimlagadir ibrat bo'ldi va kimlagadir tajriba bo'ldi va kimlagadir sinov bo'ldi. Ya'ni hamma o'ziga yarasha bu voqeadan o'ziga yarasha o'zini ibratini oldi. Va kirib ketgan birodarlarimizni hamma yaxshi taniydi va ularni umuman taqvoda bolalarning ichida ajrab turishligi va shijoati hammamizga ma'lum edi. Va birodarlarimizdan inshaalloh biz rozimiz. Alloh subhanahu taolo shahodatlarini qabul qilsin. Va ular, yana qaytarib aytaman, bizdan ko'ra yaxshi makonda hozir, tinch, omon makonda. Ularga endi fitna yo'q. Chunki ular o'zi keyingi hovliga o'tdi. Bu oxirat hovlisi. Oxirat hovlisida hech qanaqa tashvish ham yo'q, g'am ham yo'q, biror bir narsani o'ylamaydi ham, qo'rquv ham yo'q, boshqa narsa ham yo'q. Faqatgina u yerda ne'mat bo'ladi, xolos. Inshaalloh shahid bo'lgan deb umid qilamiz. Birodarlarni albatta bu zohirida shahid va botinida o'zi bilan Robbisining o'rtasidagi niyat ixloslari bor. Bu narsani biz bilmaymiz. Alloh subhanahu taolo va la tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Allohning yo'lida qatl bo'lganlarni o'liklar deb hisoblamanglar, o'ylamanglar. Bal ahya'un 'inda robbihim yurzaqun. Balki ular tirik Robbisining huzurida rizqlanib turibdi. Farihina bima atahumullohu min fadli. Va Alloh bergan fazl bilan xursand bo'lgan holatlarda ular. Va yastabshiruna billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim alla xawfun alayhim wala hum yahzanun. O'zlarini orqalaridan hali yetib bormagan birodarlarga g'am ham yo'q, qo'rquv ham yo'q aytishmoqchi. Bu narsani bashorat berishmoqchi, lekin Alloh subhanahu taolo bular nomidan bashorat berdi va bu Qur'ondan nozil bo'ldi. Qur'onni hech kim inkor qilmaydi. Va birodarlarimiz hujum qilgan kun Arafa kuni edi. Arafa kuni hammamizga ma'lum, Alloh subhanahu taolo yer osmoniga tushadi. Va bu kun Arafa kuni Laylatul Qadrdan ham yaxshi deb aytadi ba'zi bir ulamolar. Chunki Laylatul Qadrda farishtalar tushadi, Arafa kunida Alloh tushadi. Va Laylatul Qadr kuni aniq emas, Arafa kuni aniq. Va Arafa kunida Alloh subhanahu taolo tushib hojilar bilan faxrlanadi. Farishtalarga qarab yubahi bihimul malaika, farishtalarga aytadi-da, qarayna mana hojilar nima qilyapti desa, hammamizga ma'lum Arafa kunida nima qilinadi? Faqat duo qilinadi, to'g'rimi? Endi duoni o'zi shunchalik amal ekan. Endi Alloh subhanahu va taoloning yo'lida muqbilin g'ayr mudbirin, orqaga qaramasdan muqbil bo'lgan holatda kirib ketishlik va bo'lib ham Alloh kuladigan toifani bitasi bo'lishlik va bo'lib ham ana shu aynan hojilar duo qiladigan paytida ularni kirib ketishligi va soatlab jang qilishligi va kofirlardan, ya'ni ularni adadini ham yashiryapti, qancha nimani qatl qilganligi, bu misli ko'rilmagan ish aslida. Bizi nazdimizda, ko'zimizda oddiy ish tuyuladi. Mana buni birinchi safga kirib ko'rgan odamlar biladiki, bu oson ish emas o'zi aslida. Oson ish emas. Alloh subhanahu taolo ulardan o'zi rozi bo'lgan bo'lsin. Shahodatlarini qabul qilsin. Birodarlarimizni inshaalloh qasosini olishlik endi bundan ham muhim ish va endi bundan keyingi birodarlar bundan ham mukammalroq ish qilish kerak. Chunki ular o'zini ixtiyor bilan kirib ketdi, boshqa bo'ldi, va birinchi jangi bo'ldi. Lekin agar bir necha jang ko'rgan bitta odam bilan bo'lsa va ular o'sha jamoat bilan kirsa va hammamiz qo'zg'algan holatda bo'lsa, buni natijasi ko'proq bo'ladi va dushmanga zarari yaxshiroq bo'ladi. Ba'zi bir ulamolar mana bu narsani amirning ruxsatisiz kirib ketganini, ya'ni shahodatini ba'zilar inkor qilgan, ya'ni amirga osiy bo'lgan degan, lekin bu narsa bir dalilga suyanilmagan boshqa narsa. G'oliban zohirida dushmanga yo'liqdi, dushmanga qarshi bo'lgan holatida jang qildi va robotdan kirib ketildi. Bu asli, ya'ni joiz bo'lgan janglardan, faqat amirga osiy bo'ldi deb aytadi ba'zilar. Endi birodarlar, bitta muhim narsani aytib o'tmoqchimanki, Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan bir odam keldida, ya Rasululloh, ayyun nasi xoyr? Ya Rasululloh, qaysi inson insonlardan eng yaxshisi deb so'radi. Va Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadiki, man tola umruhu va hasun amalu. Kim umri uzun bo'lsa va amali yaxshi bo'lsa, insonlardan eng yaxshisi. Va Nabiy sallallohu alayhi vasallam ashoblarining aksarini qaraydigan bo'lsangiz, ularni asl qo'ygan hadafi
o'lim bo'lmagan. Asl qo'ygan hadaf nima bo'lgan? Allohning kalimasini oliy qilishlik bo'lgan. Shu yo'lda o'lish bo'lgan. Farqi bor. Maqsadi o'lim bo'lgan odam bilan shu yo'lda o'laman degan odamning farqi bor. Nabiy sollallohu alayhi vasallam hayotlarini qarasak, ayollar ichida Nasiba binti Kab degan ayol bo'lgan. O'sha ayol Nabiy sollallohu alayhi vasallam bilan falon g'azovatlarda qatnashdim deb turib, Hudaybiya sulhini ham sanab o'tadi. Hammamizga ma'lum, Hudaybiya sulhida jang bo'lmagan. Borilgan, hojilarni kirgizmagan, jang qilinmasdan sulh bilan qaytilgan. Nasiba binti Kab shuni jang deb aytayapti. Endi buni ba'zi bir sahobiylar aytadiki, hamma dedi Badr g'azovatini katta voqea deb o'ylaydi, lekin mana nazdimda dedi, Hudaybiya katta ish bo'lgan dedi. Nimaga? Hudaybiya katta ish bo'lgan. Vaholanki jang bo'lmagan va Nasiba binti Kab g'azovatdan deb sanayapti. Bitta joy bo'lgan shu yerda. Nima joy bo'lgan desa, yerda hammani qalbi o'limga bayat berishlikka tayyor bo'lgan. Ana shu muhim nuqta bo'lgan. Balki biz Alloh sinamas. Balki umma jangsiz fath bo'lar ishlar. Misolda mumkin-da bu narsa. Chunki Qustantiniya fathini hamma eshitgan, 3 ta takbir bilan fath bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni bitta nuqta bor, Alloh bilish kerakki qalbda nima bor. Ana shu fath asli. Salom ibn Akva aytadiki, Nabiy sallallohu alayhi vasallamga bayat berdimda o'tirdim, daraxt soyasiga borib o'tirsam, ey Saloma, bayat bermaysan dedi. Rasululloh bayat berdim hamma bilan dedi. Yana bitta bayat berdi. Bayat berdi. Yana borib o'tirdim dedi. Keyin Nabiy sallam qara Saloma, bayat bermaysanmi dedi. Yo, bayat berdimki Rasul, yana berdi. Uchinchisi kelib bayat berdi. Keyin o'sha yerda Raviy so'rayapti. Ey Saloma, nimaga bayat berarding desa, to o'lgunimizgacha jang qilishlikka. Takbir! Allohu akbar! Yani bu yerda o'limga emas bayat. Nima deb bo'lyapti? To o'lgunigacha. Tushunyapsizlarmi jang qilishlikka? Mana shu muhim nuqta. Shuning uchun Alloh subhanahu taolo endi Hudaybiyada nima bo'ldi? Radiyallohu anhu va radwan. Ana shulardan rozi bo'ldi. Nima uchun? Chunki fa'alima ma fi qulubihim. Qalbida nima borligini bildi. Sizlarning qalbingizdagini Alloh subhanahu taolo bilsa bo'ldi, birodarlar. Kuni keladi, faqat o'sha paytda tikishlik kerak. Abdurrahmon ibn Auf radiyallohu anhu bilan bir jamoa sahobalar bo'lardiki, Makka paytida. Makka payti hammamizga ma'lum nima? Jihod farzi ayn bo'lmagan payt edi. Kelishardi, yo Rasululloh, biz mushrik bo'lgan paytimizda rosa kengchilikda yashadik. Hozir mushriklar biz urib boshqa qilib ketyapti. Jang qilmaymizmi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam nima dedi? Yo, men bu narsaga buyurilmadim. Sabr qilinglar, kechiringlar. Sabr qilinglar, kechiringlar. Keyin nima bo'ldi? Sahobalar Madinaga chiqishdi. Madinaga chiqishgan paytida Alloh subhanahu taolo ularga jihodni farz qilgan paytda nima bo'lishdi? Odamlardan xuddi Allohdan qo'rqqandek qo'rqishdi ular. Tushunyapsizmi? Odamlardan xuddi Allohdan qo'rqqandek qo'rqishdi. Alloh ajablanganda bo'ladi. Ko'rmaysan bularni. Senga qachon qitol deyishardi. Alloh qitolni farz qildi. Farz qilgan paytda insonlardan xuddi Allohdan qo'rqqandek qo'rqishadi. Aslida bu shirk aman. Allohdan qo'rqqandek bitinsa. Shuning uchun odam qalbini tayyorlab borishi kerakki, ya Robbim, agar men shu kun kelib qolsa, meni sharmanda qilmagin, ha? Meni shunga tayyor qilgin, meni eng yaxshi holatda ishlatgin deyish kerak. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallam ana shu mujohidlarning imomi, muvahhidlarning imom bo'lgan Nabiy sollallohu alayhi vasallam jangga kirsa ikkita sovut kiyadi, dubulg'asini oladi, himoya qiladiganini oladi, hamma narsasini oladi. Shu shahodatni 3 marta orzu qilgan odam. Bortamiz Nabiy sollallohu alayhi vasallamchilik unaqa iymon kuchli bo'lmas, lekin shunga qaramasdan nimaga hamma narsaga tayyorlanib ko'ryapti. Musa ibn Harisa radhiyallohu anhu umuman qitolda qo'rqmaydigan sahobiylardan bo'lgan. Bo'lib ham Fors bilan qilgan jangida hamma bilsa kerak, sahobiylardan bir ikkitasi qatl bo'lganda ko'prik jangi deydi uni. Marakota Jisr deydi. Jisrda keyin bir ikkita shahid bo'lgandan keyin ularni orqaga qaytib yetayotganini ko'radida bitta musulmonlardan. Ko'prikni kesib yuboradi. Bu yoqda fil bor. Keyin hamma endi qarasa fil bostirib kelyapti, qatl bo'lib ketaveradi. Endi bitta odam xatosi bo'lganda endi bu. Musulmonlar orqaga qaytib ketmasin deb ko'prikning ipini kesib yuboradi. Kesib yuborgandan keyin nima? Hozir aks ta'sir berdi bu narsa. Keyin o'sha yerdagi Musanni shunaqa urishadiki, fil bilan urishib, filni o'ldirib, jang qilib, ko'prikni ipi bilan o'zi bog'laydi. Uzilib ketgan ko'prikni ip bilan bog'lab, odamlarni qutqarib qo'ygan. Shu Musannaning gapini eshitamiz. Musanna nima dedi? Bir jangga chiqadi. Nabiy sollallohdan keyingi davr bu. Musanna Nabiy sollallohu bilan yashagan. Unaqa shijoatli sahobiy bo'lmagandi Musannaning singari. Keyin jangga kirishadida, kirishgan paytida tobeinlar hammasi shunaqangi o'limga tashlashayotganini ko'radi Musanna. Ko'rgayotgan paytda aytadiki, bu ham halok bo'ldi dedi. Nimaga? Chunki g'oyalarini bular shahodat qilib oldi hozir dedi. Tushundingizmi? Ya'ni g'oyasini shahodat qilib olgan ham halok bo'pti dedi. Biz to'g'ri shahodatni yaxshi ko'ramiz, lekin ahmoq emasmiz. Shahodatni yaxshi ko'ramiz, lekin ahmoq emasmiz. Ayol kishida hissiyot bor, aql bor. Ayol kishida doim nima turadi? Hissiyotni tagida turadi aql. Erkak kishida aqlni tagida hissiyot turish kerak. Ya'ni o'sha payt aql doim sizni boshqarib turish kerak, hissiyot emas. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, halok bo'lasiz. Va ko'p nimalarni ko'ringlar. Umar radhiyallohu anhu siratini, Abu Bakr qarasangiz, Xolid ibn Valid qarang, ahmoq bo'lmagan-da.
mart bo'lgan, lekin sodda bo'lmagan. Shuning uchun bu yerdagi hozir aytmoqchi bo'lgan masalam to'g'ri birodarlarimiz, mashalloh. Alloh subhanahu taolo xohladi. Mana Ikrimani ba'zi birodarlar aytayaptiki, u Ikrima unaqa niyati yo'q edi. Katta rejalar bor edi deyapti. To'g'rimi? Alloh shunday yakunlashligini xohladi. Biz bilmaymiz g'ayb orqasida nima ish borligini. Bo'lar ish bo'ldi, lekin bu bizga Alloh subhanahu taolo bekorga ko'rsatmadi. Balki men sizlarga hozir to'rtta birodar kirishdan oldin o'y kirmanglar, unaqa qilmanglar desam tushunmasdirsizlar. Lekin hozir kirildi, natija ko'rildi, boshqa qildi. Endi pand nasihat gapirsa, hozir qalbi ochiq, yaxshi olasizlar deb o'ylayman. Endi birodarlar, Alloh subhanahu taolo va'tul buyuta min abwabiha. Har birta uyini eshigidan kiringlar dedi. Har birta uyini eshigidan kiringlar. Sahobalar davrida aksar holatni qaradigan bo'lsangiz, Nabiy sollallohu alayhi vasallam nima qilgan? Amir tayinlagan, to'g'rimi? Yoki masalan Xaybarni qarang, boshqa qiling, Sariyalarga berib, amir tayinlab, amir bilan birga kiradi. Hatto amir nima qilsa shuni qilish kerak. Amr ibn As, hammamiz eshitganmiz, u kishi tayammum bilan namozini o'qiydi, ham imom bo'ladi. Abu Bakr va Umar o'sha Sariyada turib itoat qilgan. Abu Bakr bo'lmasa hozir bizga agar Abu Bakr va Umarni mavqe berilsin, odamlar bir tingilmay qo'ysa kerak. Chunki Abu Bakr va Umarga jannat bashorat berilgan, Nabiy sollallohu alayhi vasallam tazkiya qilgan, ergashinglar degan. Shular Usom ibn Zaydga itoat qilyapti, to'g'rimi? Ma'rakalarda. Yoki Amr ibn Osni Nabiy sollallohu alayhi vasallam jo'natsa, tayammum bilan namoz o'qiyapti. Itoat qilib ergashyapti. U kelib arzini dodini Nabiy sollallohu alayhi vasallamga aytyapti. Ya'ni bular shunday odam bo'lib turib itoat qila olgan. Chunki u ishni o'zini egasiga topshirishimiz kerak. Bizda askariy amir bo'ladi, to'g'rimi? Shariy bo'ladi. Askariy amir, jangga amir, shariy shuni hukmini aniqlab beradi, to'g'rimi? Biz agar shu ish zo'r bo'lganda nima deb aytardik? Bolalarni hammasini tayyorlab, hammasini o'zi qo'yib yubordik. To'g'rimi? Hozir shu ish yaxshi bo'lsa, hammalarni ushlab o'tirishdan nima naf? Hammalarga qurol jo'bani beramiz-da, ha? O'zingizda bitta kamar bo'lib, hammamiz kirib ketishimiz kerak. Shu ish yaxshi bo'lsa, nima kirilmayapti? Demak, bu ishdan yaxshiroq bor. Tushunyapsizmi? Ba'zi bir birodarlar bo'ladiki, ko'zimizga olib qo'ygan, shular bilan bir ishlarni qilamiz degan ishlar bo'ladi. Ular keyin kadr inson bo'ladi. Kadrlarni keyin saqlanish kerak. Islom ummati saqlash kerak kadrlarni. Misol Afg'onistondagi kadrlar. Shomga keldi, shular hozir rivojlantirganda boshda. Havonni o'rgatgan, snayperni o'rgatgan, jang taktikalarini o'rgatgan, Sheyx Abu Firoz Suriyalar, Sheyx Abu Xolidlar, hammasi mana shu jihatda boshda yurib berishligiga hissa qo'shgan. Hozir sizlar bitta kadr bo'lasizlar, keyin o'zingizni o'zingizlar olib keta olasizlar. Tushunyapsizmi? Bu ummatni la tazalu toifatu min ummati degan asli hadisga e'tibor bersangiz, ummatimdan bir toifa qiyomatgacha turadi deganini sababini siz ushlang siz. Tushundingizmi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam bashorat berdi, shuni bashoratini sababini siz ushlang. Umar radhiyallohu anhu ani Kisroni to'ni kelgan paytda Suroqqa kiygizdi. Nima kiygizuvding? Nabiy sollallohu alayhi vasallam bashorat qildi, shuni bajarib qo'ydim dedi. Ya'ni Nabiy sollallohu alayhi vasallam bashorat qildi, toifa qiyomatgacha turadi dedimi? Siz shuni bajarishga harakat qiling. O'zingizdan keyingi kadr. O'zimizdagi birodarlar ketsa, ya'ni qalb mazum bo'ladi, ya'ni mana shu aka-uka, shu masal amir ota bo'ladi, bu aka bo'ladi, uka bo'ladi. Mana shuni bir oilamiz. Misol hozir otangizni ba'zi aytgan nasihatlarini paytida tushunmagansiz, dunyoviy nasihatlarni aytaylik, masal dinni bilmasa ham. Dunyoviy aytgan nasihatini hozir kelib aqlingiz ishlayapti shu nasihat. To'g'rimi? Bu yerdagi odamlar ham shunaqa. Sizlarga bir narsani ilinyaptimi? Demak, yaxshi narsa bo'ladi. Kulla keladiki, hamma ommadan qo'zg'alganda buni foydasi katta bo'ladi. Hamma qo'zg'aladi bu payt. Hech kim nimani to'smaydi. Ana shu payt jonim tikadigan tikish kerak, saqlaydigan odamni saqlashimiz kerak. Ana shu paytda hamma ko'rsatadiganini ko'rsatsin. Ha? Ana shu paytda Alloh subhanahu taologa va'dangiz berganmisiz? Haqiqatda bu birodarlarim sodiq ekan va bunda ibratlar bor. Ya'ni buni hali xato demayapman, lekin bundan ham ko'ra afzal bor. Ibn Taymiyya rahimahulloh nima deydi? Faqih deydi. Faqih nima degani? Yaxshi va yomonni ajratgan odam faqih emas. Hamma ajrata oladi yaxshidan yomonni. Faqih ikkita yaxshidan yaxshirog'ini, ikkita yomondan yomonrog'ini ajrata oladigan faqih bo'lishi kerak. Shu faqih bo'ladigan odam mana shunday bo'ladi. Ya'ni bu ish yaxshi, lekin bundan ham afzali bor. Shu afzaliga intilish kerak. Va Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan o'sha hadis davomida fa ayyun nas shar. Endi yomoni kim dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Yaxshisi kim bo'ldi? Man tola umruhu va hasuna amaluhu. Umri uzoq bo'lib turib amali yaxshi bo'lgan. Yashavering, yashashga intiling. Abu Bakr radhiyallohu anhu jangga kirib ketayotgan bolalarga aytar ekanki, o'lim marzu qilingni hayot beriladi der ekan. O'lim marzu qilish kerak, hayot beriladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam haqiqatda o'lim marzu qilgan edi. U kishi to missiyasini bajarmagungacha Alloh u kishini qabz qilmadi. Umarlarni qarang, ajibdi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam davrida Abu Bakr Umarlar shahid bo'lmadi-da. Nimaga? Chunki ular kerak edi ummatga. Ummat sekin bir olib ketishlikka bizga kadrlar kerak, birodarlar. Bitta odam ustida ham shariy, ham askariy bir mukammal odam bo'lishi uchun kamida 2 yil ketadi. Kamida. Siz bilan fikri bir xil bo'ladigan va askariyda ham, shariyda ham bir normal odam bo'lishi uchun kamida 2 yil ketadi. Endi bu mehnatlarni qilinayotganidan birodarlar, bir-birimiz qadrimizga yetishimiz kerak.
Bitta odam hali yaxshi nima bo'lmasdan uchsa qancha ucha oladi? Oz masofa uchadi. Yaxshi tayyorlangan odam uzoq uchadi. Buni manfaati. Shuning uchun mo'min qanaqa bo'ladi? Kofirlarning g'azabini keltiradigan bo'ladi. Qanaqa u g'azabini keltiradi? Uni qilsa ham o'ldira olmaydi, buni qilsa ham o'ldira olmaydi. Endi kofirni g'azabini keltiradigan. Baland bo'lgan, soyasi keng bo'lgan bo'ladi mo'minda, manfaat katta bo'ladi. Qatl bo'ldi, shahid bo'ldi, manfaat bormi? Bor endi. Lekin undan ham ko'ra kattaroq manfaatlar bor. Misol hozir bu odam o'zi ketmasin-da, o'zi qolsin-da, nechtadim tayyorlasin, jo'natsin, keyin oxiri o'zi ham qatl bo'lib ketsin, samarami? Samara, to'g'rimi? Ya'ni o'ziga ham ajr bo'ladi. Yana bir hadis eslataman, o'sha Tolxoroda ham qo'ygan hadisi, ko'pchilik eshitgan, 3 ta odamni qissasi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam oldiga 3 ta odam iymon keltirib keladi-da, 1-chi yil bittasi, 2-chi yil ikkinchisi, 3-chi yil uchinchisi to'shakda vafot qiladi. Va keyin Tolxoroda ham ko'radiki, to'shakda o'lgan mana ikkita shahidni yetalab olib kirib ketayotgan bo'ladi. Oldinda bo'ladi undan. Keyin Tolxoroda ham hayron bo'ladi, bu shahid bo'ldi, bu ma'rakalarda qatnashib ketdi. Nimaga bu olib kirib ketadi? Nabiy sollallohu alayhi vasallam nimasidan ajablanasan? Bu shuncha yil ichida roza tutib, solih amallarni qilmadim. Qil, tabiiy u o'tib ketadi. Hozir sizda shu imkoniyat bor. Hozir siz bitta odam chaqirsangiz, ajr. U keladi, tayyor bitta odamda bonusdi u. Sizlarda to'g'ri solih farzand yo'qdir, lekin solih do'st bor. Bitta odamni orqasidan qoladigan solih farzand bo'ladi, lekin sizlarda hozir solih do'st bor. Solih do'st bitta ishga yo'llab qo'ying, siz shahid bo'lsangiz ham u qilib yuraversin. To'g'rimi? Sizda imkoniyatlar kattada. Shuning uchun birodarlar, o'lim emas. Nimani orzu qilish kerak? To o'lguncha shariatga xizmat qilishni. Farqi bor ikkalasin. Qaytaraman. O'lim emas, to o'lguncha shariatga xizmat qilishlikni. Sahobalar hammasi shunaqa bo'lgan. Oz mana harakat shabab mujohidin muaskar chiqardi. Muaskar eng qizig'i Amr ibn Jamuh degan muaskar nomi. Amr ibn Jamuh qari sahobiy bo'lgan. U Muaz ibn Amrning otasi. U kim u? Muaz ibn Amr mana shu Badrda Abu Jahlni boldirdan kesgan sahobiylar. 2 yosh sahobiy bo'ladi, 17-16 yosh. Shuni otasi Amr ibn Jamuh. Muaskar nomini men ko'rdimda, nima uchun Amr ibn Jamuh deb nomlabdi dedim. U Amr ibn Jamuh qari sahobiy bo'lgan. U qariganda iymon kelgan, uni iymon kelishi ham bir qissa. Keyin o'sha muaskarni qarasangiz, bitta qari cholatyapti. Men 20 yil umrimni kofirga xizmat qilishlik bilan o'tkazdim. Men endi kamida 30 yil dinga xizmat qilishim kerak deyapti. O'lchov ko'ryapsizmi? İkrimeni karayın. İkrimi ibn Abu Cahil. Ne de yaptı? Marekadan kaytarsam ben Nabi Sosyam'a karşı şunçöyle uğruşkanman ki yine az şunu kibara varın uğruşmasam ben ketkene kutucalat kılamadı. Umriyizi karayın hop. Bana şu umruz halaylik. Aklizi barın 15 yaşta taptayız. Doğru mu misal? Kigenizde 20 yaşta deyiz deyilik. 5 yıl. Siz kemede 10 yıl hizmet kılışız gerek de. Şimdi aitken de. Siz 5 yıl umriyiz. Harkaya karayın de. Şuna kayınca var. Ne bileyim otken de. Zalalat da otken. Allah canınızı olmadı mı? Bu degen imkanat verdim de yani de. Bandam xizmat qildi deyapti Alloh. Shu yerda imkoniyat bor, shariy dars bor, askariy nimalar o'tilyapti. Alloh nimaga o'tkazyapti shularni? Banda imkoniyat beryapti shuni. O'rganing, tajriba oshiring, quvvatingizni kuchaytiring. Shunga qarshi zarbangiz bo'ladi kofirga qarshida. Va xolis niyat qilsangiz. Shuning uchun birodarlar, men oxirida nima uchun birinchi qismda birodarlarni amalini maqtadim, lekin ikkinchi qismda men xulosani aytmoqchimanki, bundan ham afzal amal bor. Ya'ni ummatam bo'lib jang qilinadigan. Shuning uchun kaffa deganini ma'nosi Allohni. Hamma jang qilsin. Nima uchun hamma? Hamma jang qilsa manfaat katta bo'ladi. Tushunyapsizmi? Va bu narsani foydasi ham katta bo'ladi. Alloh subhanahu taolo barchalarimizni o'zi sobit qadam qilsin. Endi bunga bundan buyog'iga mana shu dinga o'lgunimizgacha xizmat qiladigan bandalardan qilsin. Subhanakallohumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa استغفرك واتوب اليك نفوس بعزة لله نعم المطلب تاريخهم عز لنا تاريخهم لا يكذب يا قوم إن تتعجب إني لمنهم أعجب منهم أعجب أسمانهم واستشهدوا من يكتبوا يا قوم تتعجبوا إني لمن